Ramazon hayitining 2-kuni, juma. Shunday ulug' kunda prezidentning tibbiyot muassasalariga tashrifi, yosh jussasiga dard bilan olishayotgan, sog'ayishdan, hayotdan umidvorlarning dardiga darmon bo'ldi desak, ehtimol bu kimlar uchundir balandparvoz gap bo'lib tuyular. Bunda kadr va tasvirlarning o'zi biz hozir aytib o'tgan fikrga munosib izoh bera oladi. Dastlab prezident bilan video tasvirlar orqali tashrifning birinchi manzili respublika ixtisoslashtirilgan gematologiya ilmiy amaliy tibbiyot markaziga kirib boramiz. Hech bir ota-onaning bolasi og'rimasin. Bu markazga kiraverishdagi mutasaddilar bilan muloqotda davlat rahbari urg'u bergan eng birinchi fikr bo'ldi. Tasavvur qil, farzandi mana shu kasallikka yo'liqqan ota-onaning kayfiyati qanday? U bu dunyoga sig'maydi. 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 Ona ham kasalda. Ona ham kasalda. Bitta odam emas, 5ta odam kasal bo'ladi. Shunday. Bobosi, enasi, otasi va oilada oila yo'q. Oila yo'q. Ushbu markaz gematologik va transfuziologik yordam ko'rsatish, shunday kasalliklarning oldini olish va ularni davolash, gematologiya bo'yicha ilmiy izlanishlar olib borishga ixtisoslashgan. Bu yerda bemorlarning remissiyaga chiqishi va to'liq tuzalishi bugun 70-85%gacha yetmoqda. Prezidentga dastlab o'zak hujayralarini donordan ko'chirib o'tkazish, ya'ni allogen transplantatsiya amaliyoti haqida ma'lumot berildi. Bu yerda mieloma kasallari yotadi. Mieloma kasallarida asosiy qon paydo qiluvchi o'zak hujayrasi bolachalari zararlangani uchun bu bemorlar keladi. Birinchi ularni organizmini haligi o'sma hujayralardan tozalab olamiz, kimyoterapiya o'tkazib, keyin u ona hujayrasini olib muzlatamiz. Undan keyin bu bemorlarga kattaroq dozada kimyoterapiya berib, organizmini umuman tozalab olamiz o'pqil hujayralardan. Undan keyin muzlagan o'zak hujayrasini qaytadan quyib bemorga yangitdan qonni paydo qilamiz. Bu bemorlarimizga kasalliksiz yashash davrini 3 yilgacha 60-70%gacha uzaytirib beradi. O'zlaringda mana takliflaringizlarda mana shu sharoitlarni yaratib, ilmiy markazga imkoniyatlar yaratib, qandaydir asbob-uskunalar olib kelsak, qandaydir o'zgartirsak bo'ladimi vaziyatni yo'q. Albatta, hurmatli prezident, ularni yanada rivojlantirishimiz uchun biz yana o'qib izlanamiz. Siz aytgan takliflaringiz bo'yicha ilm qilsak, bu yerda kasallikni kelib chiqishidan ko'ra uni oldini olish yo'llarini qidirishga harakat qilamiz. Bu yerdan chiqib bolalar gematologiya bo'limi tomon yo'nalar ekan, davlat rahbarini jigarbandlari dardiga davo istab kelgan onalar qarshi olib, o'z prezidentiga dil so'zlarini bayon qildilar. O'zbekiston rahbari ham ularni bayram bilan qutlab, ushbu tashrifdan ko'zlangan maqsad haqida qisqacha gapirdi. Rahmat, rahmat. Rahmat, Assalomu alaykum. Albatta, bundan ham yaxshi sharoit yaratamiz. Bundan ham yaxshi sharoit yaratishga keldik bugun. Sharoit, imkoniyat, mana qarorlar chiqadi. Sizlarni ham mana shu niyatlaring, bugungi mana shu ulug' ayon kunlarda farzandlaring yaxshi bo'lib ketish uchun hamma sharoitni yaratamiz. Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat, rahmat. Rahmat. Shivirlagan lablar, ko'zlarda yosh bilan duoga ochilgan qo'llar. U duolarda shunday ulug' kunlarda bemor bolajonlardan hol so'rab kelgan yurt rahbariga mustahkam sog'lik, ishlariga rivoj, uning timsolida yurtga tinchlik va farovonlik so'ralganligini payqash qiyin emas. Bolalar gematologiya bo'limida prezidentdan bo'lim mudirasi Nargiza Boboxonova kutib oldi. Davlat rahbari u bilan ish samaradorligi va davolash natijadorligini oshirish haqida suhbatlashdi. Hozirgi mana o'zgarishlar bo'lsa-ya, yangi joyga ko'chirib, sharoitlar, markazlar, operatsiya asbob-uskunalar olib kelsak, o'zgartirsak bo'ladimi yo'q? Bo'ladi. Bolalar gematologiya va onkologiyasini agar alohida markazga ko'chirtirsak, unda rivojlanish yana ham alohida bo'ladi. Bolalarniki alohida, kattalarniki alohida. Alohida. Shunda bolalarga e'tibor mana hozir kuchaygan. O'sha hisobidan bolalarga bo'lgan dori-darmonlar yetishishi ham ko'payadi. 3 yil oldin dori-darmonga muncha pul bermasdik. Hozir mana yangi dorilar paydo bo'ldi. Tromborasxodnik keldi. Bu bizning orzuyimiz edi. Rostini aytsak, rahmat sizga. Prezident Nargiza Boboxonovaning so'zlarini diqqat e'tibor bilan tingladi. Hatto davlat rahbari salobati bosib, gapidan biroz tutilib qolgan mudirani prezidentning o'zi tinchlanishga chaqirdi. Shoshilmang, spokoyno. Men uchun juda kerak sizlar. Sizdan yaxshi biror odam yo'q. Pastak narsa. Mana hozir statistikalar keldi. Endi bunga yarasha yana сопроводительная терапия, qo'shimcha dorilar, o'shalarni statistikalar
qilganimizdan keyin asoratlar bo'ladi. O'sha asoratlarni yo'q qilish uchun qo'shimcha dorilarni olishga yordam bersangiz, yaxshi. Markazdagi 260 ta o'rinda bugun 210 nafar bemor davolanmoqda. Ulardan 42 nafari bolalar. Davlat rahbari palatalarga birma-bir kirib, bu yerda muolajalar olayotgan bolalar va ularning onalari bilan samimiy suhbatlashdi. Ularga motivatsiya berdi. Bekzodjon, men bugun siz otingizchi? Dilnura. Dilnura. Oy, malades, qanday chiroyligim qolgan sizga. Mana shu kelganimda eng katta maqsadi Bekzodjon bilan Dilnura xon mana ota-onalaringiz oldida sizlarga yana qo'shimcha sharoit yaratish. Rahmat. Qanday qilib sizlarni tezroq oyoqqa turg'izish? Qanday qilib sizlar mana shu yerda 1 oy, 2 oy, 3 oy yotganlaringda avvalambor ota-onalaringa sharoit yaratib berish, shu bilan birga 2-3 ta klass qilib sizlarga darsni ham berishni tashlamoqchimiz. Nima qilsangiz, o'qigan mana shu sinfdoshlaring bilan orqada qolib ketmasligi uchun biz hamma sharoitni yaratib berish uchun qildik. Qani nimalar bo'ldi bayram kunlari? Kayfiyatingiz qanday bo'ldi? Bayram kunimiz ana kunda sovg'alar keldi. Hayit bayramiga. Ay, yaxshi. Keldimi sovg'alar? Ay, yaxshi. Kayfiyatlaringiz o'zingiz? Yaxshi kayfiyat. Hech bir narsani o'ylamang. Xudo xolasa, mana onangizni oldida men aytamanki, hamma harakatni qilamiz yaxshi qilish uchun. Har birlaringa alohida-alohida yana bir marta e'tibor qilamiz. Har birlaringa alohida kerak bo'lsa chetdan doktorlar kelamiz, kerakli yana qo'shimcha dori-darmonlarni ham kelamiz. Rahmat. Sizlarni oyoqqa qo'yish uchun. Rahmat. Tushunarli? Bekzod, nima deysan o'zi, qani? Kayfiyatlaring qanday? Yaxshi. Yaxshimisan? Voy mol, mana shu gaplarimni quloqingda mahkam onangga shunday har kuni ikkovlaring ham kulib turishlaring kerakki, onalaringga madad bo'lishlaring kerak. Albatta sog'ayib ketaman degan sizlarda intilish bo'lish kerak. Mana shu intilishga men qandaydir ko'mak bo'lish uchun keldim. Sizlarga yordam berish uchun va butun mana shu hamma kuchimizni, sharoitimizni inobatga olib sizlarga safarbar qilamiz deb tezroq oyoqqa turg'izish uchun sizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qani gapirmayotgan? Men Rozin va Lola, o'g'lim G'anijonov Abdulaziz. Aha. Shu yerda Abdulaziz. Abdulaziz. Qancha bo'ldi Abdulaziz olib kelganingizga? Olib kelganimga 30-chi may deyotganmiz. Ha, 30-chi mayda. Ashundan beri davolanyapmiz, Allohga shukr, ancha yaxshi. O'ynab kulib yuribdi yaxshi va sog'roq holda kelib. Og'roq holda. Yaxshi bo'ladi Xudo xolasi. Ajoyimas Allohim, ancha yaxshi. Mana kelganim mana shu bularda avvalam bor. Eng kerakli dori-darmonlarni yana yetkazib berib, osmon-uskunalarni yetkazib berib, yangi binoga ko'chamiz Xudo xolasa. Ota-onalarga ham sharoit yaratib, ularni mana niyatim, maqsadim mana shu farzandlarimni oyoqqa turg'izish. Qani qanday kayfiyatlaringiz? Yaxshi. Yaxshi. Qancha bo'ldi kelganlaringiz? Biz yanvar oyida keldik. Yanvar oyida. O'zingiz sezyapsizmi, sal yaxshi bo'lgan? Yo'q, Xudo xohlasa ham yaxshi ancha. Sezyapsizlar. Yaxshi, men tushib reanimatsiyaga ro'latda kelgandi. Yuzlar ko'karish, ancha yaxshi edi. Rahmat. Doktorlarim sog' bo'lsin. Yaxshi, ancha o'ziga kelib qoldi. Xudo xohlasa shunchalik bo'lib qoldi, yo'q, rahmat. Iloyim, bo'ladi yaxshi. Oyoqim. Siz bergan sovg'a bitta desam yetsa bo'ladimi? Siz bilan, ha? Yo'q, qilay kameram. Mana so'rashadi. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Bitta bir orzuyimiz yetishdi, Xudo xolasa. Rahmat. Yetishdik. Rahmat, sog' bo'ling. Yo'q, qilay. Qanaqa tushadi? Qani beraman. Uzr, lekin. Yo'q. Siz bilan ko'rish vaqt siz bilan Xudo xolasa. Ilohim. Prezident bilan ushbu uchrashuv bu bolalar va ularning onalari xotirasiga abadiy muhrlanishi turgan gap. Vaqti kelib ular sog'ayib, bu sinovli kunlar ortda qolganda, bu hayajonli damlar haqida so'zlaydigan suratga ham tushildi. Davlat rahbari rasmga tushish uchun bolalarning ota-onalarini ham taklif qildi. Qani ota-onalar ham kelsin. Assalomu alaykum. Sizlar bilan mana shu hamdar bo'lib, bu hammasi mening farzandlarim. Rahmat. Hamma qilgan harakatlarim
gerek dorilarni olib kelib, mana shu iloji boricha sizlarga sharoit yaratib, bularni ham ko'nglini ko'tarib, sizlarga e'tiborni kuchaytirish bo'yicha hamma harakatlarni qilish uchun keldim. Ko'nglaring buzilmasin. Mani farzandlarim, sizlar bir o'zlaring emassizlar. Hammalaringni mana shu o'zim nazoratga olib, qo'limdan kelgancha butun sharoit yaratamiz. Respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi. Bu prezident tashrif buyurgan ikkinchi manzil. Markazda 10 ta davolash korpusi mavjud va 370 ta o'ringa ega. Toshkent va Qo'qon shaharlari, Qoraqalpog'iston hamda viloyatlarda markazning hududiy filiallari tashkil etilgan. Davlat rahbari ushbu markaz bilan yaqindan tanishdi. Bu yerda hayot uchun kurashayotgan bolalar va o'smirlardan hol so'radi. Ularning ota-onalariga dalda berdi. Assalomu alaykum. Otingiz nima sizda? Oy, malades. Tabriklayman sizni bayramingizda. Sizning otingiz nima? Shahodat. Voy, malades. Qani, qayerdan kelgansiz? Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz. Toshkent viloyati Olmaliq shahridan Sevara Kamolovaman. Qancha bo'ldi kelganingiz? 1.5 yil davomida oymoy kursimiz o'tdik. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Men Jo'rayeva Muhabbat, Top tumanidan. Qancha bo'ldi kelganingiz? 1 yildan beri davolanamiz. Viloyat shifoxonasidan order asosida shahar markaz shifoxonasiga keldi. 3 ta jarrohlik operatsiyasini ham o'tkazdi. Endi dushanba kuni yana 1 ta jarrohlik operatsiyasi rejalashtirilgan. Assalomu alaykum. Sizlarni mana avvalambor bayramlar bilan tabriklab, mana shu farzandlarimni o'zim ko'zim bilan ko'rib, ularga yana qancha imkoniyat yaratish, dori-darmonda eng hozirgi zamonaviy chiqqan dori-darmonlarni olib kelib, ana shu uskunalarni olib kelib, qancha tezroq sharoit yaratsak, shuncha tezroq uyga qaytsak, eng katta bizni maqsad muddaom shu. Otingiz nima qizim? Roziya qizim. Qanday kayfiyatlar? Qanday sharoitlar? Qancha bo'ldi kelganlaringiz? Kelganimizda noyabrda kelganmiz. 3 kere kimyo terapiyani oldik. Jarrohlik amaliyotini o'tkazdik. Hozirgi paytda nur terapiyasini olmoqdamiz. Bolalar uchun hamma shart-sharoitlar yaratilgan. Farzandlarimizga sizning kelishingizni eshitib, nosog'lom hujayralar sog'lom hujayralar ertadan beri aylanib ketdi. Kattakon rahmat. Andijon, yaxshi bo'lib ketasiz, tushunarlimi? Alloh xolasa, Andijonga asaba yuborganingizda yaxshi bo'ldi. Menga xatlar yozasiz. Prezident bo'ldim, yaxshi bo'ldim deb. Buyurdi, xudo xolasa, shifokorlarni ko'rib, mana tibbiyot institutiga xudo xolasa topshiramadim. Niyat qilib qo'yganmiz Andijon tibbiyot institutiga harakat xudo xolasa deb. Andijon tibbiyot institutiga kirdi. Xo'p bo'ladi. Mana mana hisobimdan buning ko'rdim. Prezident sohibidan yangi o'zim norma beraman, kirib yaxshi o'qib, bundan ham zo'r shifokor bo'lasiz. Tushunarlimi qizim? Shunaqa kasallik bilan albatta kurashamiz. Kurashamiz, xudo xolasa. Sog'-salomat bo'ling. Rahmat. Prezident mehridan, alohida e'tibor va o'zgacha rag'batdan osmon qadar yuksalgan qalblar. Assalomu alaykum. Prezident, Namangandan keldik. Orden asosida 2 marta jarrohlik operatsiyasi bo'lib uni ayog'ini olib tashlashdi buni. Xudo xolasa, mana doktor menga aytdi, qizimga bir narsa va'da beraman. Yaxshi protez olib beraman. Germaniyada bormi, Amerikada bormi, man o'zim yozib olib qizim olib ketib beraman, o'zim nazoratga olaman. Shuning uchun hech bir narsani o'ylamang. Keldim, ketdim. O'qishdan qoldi, repetitorlardan. Men hozir hokimga topshirib beraman. Qaysi maktabda o'qiysizlar? Shu tumani 41 sonli maktab. Hozir xotin. Yozib olib topshiraman. GAI bo'lmoqchi. Nima bo'lmoq? GAI. Niyat qilardim. GAI bo'lmoqchi. Voy, molodets. Kichkinasdan shunaqa. Albatta GAI bo'ladi. Men bugun ichki ishlar vaziriga topshiriq berasizlar hozir. GAI'ni boshlig'i kelib ketib, o'zi kelib, o'zi GAI bo'lishiga hamma sharoit yaratib beramiz. Yo'l harakati xavfsizligi xizmati
Xalq tilida aytganda GAI xodimi bo'lib, yurtga xizmat qilishni dilga tutgan singlimizning orzusi ro'yobga chiqishiga ham ko'p vaqt ketmadi. Prezident tashrifining ertasi kuni soha mutasaddilari bu yerga kelib, qizimizga xizmat formasi va yo'l posboni guvohnomasini topshirdilar. Sizga yo'l posboni guvohnomasi topshiriladi. Moliyaviy masalalar yo'l harakati xavfsizlik xizmatining bo'ynida. Assalomu alaykum. Esdalik uchun suratga tushildi. Istaklar joyida hal qilindi. O'z o'rnida prezident ham bu yerdagi bolalar va ularning ota-onalariga bir iltimos bilan murojaat qildi. Bitta meni ham iltimosim bor. Kayfiyatlaringizni menga va'da bermang, yaxshi qilamiz deb. Umidimiz baland, ishonchimiz yuqori bo'ladi deb va'da bersang, men tinchlik ketaman. Prezident Jajji Rayxonaga bergan va'dasining ham ustidan chiqdi. Ya'ni u bilan alohida rasmga tushdi va Rayxonaning otasi, ya'ni topganini yillar davomida qizini davolatishga sarflab kelayotgan nafaqadagi harbiy Rahmonberdi Abdusattorovga uy olishda amaliy yordam berilishini aytdi. O'zim harbiydan nafaqaga chiqqanman. Samarqand, Toshkent, Qashqadaryoga qatnab 2 yildan beri ancha qiynalib qoldik. 3-yil imtiyozli uylarda turibman hali. Javob bo'lgan iltimos tomonidan yordam bering. Tushunasizmi foydasiz? Hozir to'g'riman. Hozir men viloyat hokimi bilan turamiz, sizga uyni hozirlayman. Davlat rahbari bu masalani ham keyinga qoldirmadi. Ya'ni shu yerning o'zida onkologiya tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari bo'yicha bo'lib o'tgan video selektor yig'ilishida bu bo'yicha Samarqand viloyat hokimiga topshiriq berdi. Samarqand viloyati qani? Samarqand viloyati erkin bormi? Abdusattorov Rahmonberdi Raufovich chegara qo'shinlarida xizmat qilganlar hozir onkologiya shifoxonamizda farzandini davolatyaptilar. Bir haftaning ichida hamma sharoit yaratgan 2-3 xonalik uy berasan. 3 kun ichida yetib beraman. Uyimiz bor. Bugun chegara qo'shnilari ham senga hamma sharoitni, nima kerak bo'lsa xat-patni yozadi. O'zlari ham senga telefonlarini olasan. Katta rahmat sizga. Sog' bo'ling. Qizimni yaxshi bo'lib ketishi hammasi mana men o'zim nazoratga olaman. Gematologik va onkologik kasalliklar bilan og'rigan bemorlar uchun kerakli dorilarni topish va sotib olish eng og'ir masalalardan biri. Shuni inobatga olgan holda bu borada davlat tomonidan ham ko'rsatilayotgan yordamning ko'lami toshbosarlik. Og'ir kasalliklarda qimmatligini inobatga olib 50% operatsiya narxini davlat to'lagan qilamiz. Endi mana shu gematologiya bilan onkologiyani bu yo'nalish bir-biriga ancha yaqinligini inobatga olib viloyatlarda qanday sharoitlar yaratishimiz kerak. Avvalambor shifokorlarga mana men ikkita markazda ham bolalarda ham ota-onalarda ham shifokorlarga bo'lgan mehrini ko'rib juda xursand bo'ldim. Ulug' ayon kunlardan kelib ularga qandaydir kuch dalda berganimizni tagida bitta narsa yotdi-ku mana shu fidoi shifokorlarga hammalaringa mana studiyada o'tirgan berdi gematologiya markaz rahbarlari, onkologiya, radiologiya markaz rahbarlariga, hamma hamshiralariga, butun viloyat mutasaddi tashkilot rahbarlariga o'zim alohida minnatdorchilik bildirib, sizlarga sihat salomatlik tilab, sizlarga rahmat demoqchiman. Agar onkologiya xizmati uchun dori-darmon va sarflov vositalariga 2016 yilda 8 milliard so'm ajratilgan bo'lsa, 2021 yilda bu ko'rsatkich qariyb 62 milliard so'mga yetgan. Prezident bu miqdor yana 2 baravarga ko'paytirilishini aytib o'tdi. Onkologik va gematologik kasalliklarni davolashni tubdan o'zgartirish bo'yicha prezident qarori qabul qilinishini ham ma'lum qildi. Onkologik va gematologik kasalliklarni davolashni tubdan o'zgartirish bo'yicha maxsus prezident qarorini tayinlash bo'yicha topshiriq berdim. Bu qaror chiqqancha har bir viloyatning qarori chiqadi. Davlat rahbari Toshkent tibbiyot akademiyasining bo'sh turgan hududida Respublika onkologiya markazining yangi binosini barpo etish bo'yicha mas'ullarga topshiriq berdi. Video selektor yakunlangandan so'ng esa davlat rahbari bu borada taklif qilinayotgan joyga ham tashrif buyurib, uni shaxsan ko'zdan kechirdi. Kerak emas bizga yangilik qilib, yetadi beshga yetadi. Bemalol yetadi. E'tibor tortadi, hurmat. E'tibor tortadi. Namunaviy qilib hamma sharoitini yaratishadi.
halkımızga mülk bo'lib qolish kerak. Mana shu ilmiy asoslangan markaz bo'lish kerak. Azim Toshkentning Uchtepa tumanidagi Tepaqo'rg'on mahallasi. Xo'sh, bu yerda nima gaplar? Uning ahli mahalladagi sharoitlardan rozimi? Ana shular haqida bilish uchun prezident bu yerga ham tashrif buyurdi. Davlat rahbari mahallaga kirib kelar ekan, dastlab kiraverishdagi sut mahsulotlari do'koni e'tiborini tortdi. Odamlar mahsulotlardan norozi emas. Yo'q, yaxshi, zavoddan to'g'ri. Avvalo sog'lik va xavfsizlikni joyiga qo'yish. Bu haqda prezident juda ko'p gapiradi. Shuning uchun ham aksariyat hollarda mahallalarda profilaktika inspektori va milliy gvardiya xodimi bilan bu yerdagi holat bo'yicha suhbat qiladi. Ushbu an'ana bu safar ham davom etdi. Qarashlaring o'zgarib bo'layaptimi? Mana birgalikda o'zgardi. Yo'q, mana menga rost maqtanish kerak emas, ko'z bo'yamachilik menga kerak emas. Odamlarni rozi qilishga o'rganishimiz kerak-da. İçki yo'llari va hovlilari ta'mirlangan, avtomobillar uchun bejirim turargohlar, bolalarga o'yin maydonlari barpo qilingan, daraxtlari butalib, ishlov berilgan. Bir so'z bilan aytganda, ko'zni quvnatadigan manzara. Bu chizgilar Tepaqo'rg'on mahallasining bugungi holatini ifodalaydi. Prezident mahalla oralab yurib, mutasaddilar bilan bu yerda qilingan va istiqbolda qilinishi kerak bo'lgan ishlar haqida suhbatlashdi. Bu suhbat faqat yo'l-yo'lakay ularga peshvoz chiqqan bolajonlar bilan muloqotda biroz to'xtatib turildi. Assalomu alaykum. Rahmat sizlarga. Kayfiyatlaring yaxshimi? Yaxshi. Har kuni sport bilan shug'ullanish kerak, har kuni. Ular kayfiyatlaring qanday? Zo'rmi? Oldin qanday edi oldin? Sal yomonroq edi. Ay, molodets. Balki ham sal yomon. Ay, yaxshi. Mayli, sizlarga mana shu bayramlar bilan sizlarni tabriklab, hamma qilayotgan sharoitlarimiz sizlar sog'lom, baquvvat, ilmli, o'qimishli bo'lishlaring uchun harakat qilyapmiz. Ana shunga ko'p harakat qilishlaring kerak. Bir minut ham vaqtlaring kitobsiz o'tmasa, ertaga kelajakda mana shu vatanimizga sadoqatli, vatanimizga kerakli mutaxassislar bo'lib voyaga yetasizlar. Mani nomimdan ota-onalaringa, bobolaringa, aka-ukalaringa salom deb qo'yaman. Sog' bo'ling. Mahallada 40 ta kichik biznes subyekti mavjud va ularda mahalliy yoshlar hamda ayollar ishlaydi. Yaqinda bu yerda yana bir ishlab chiqarish korxonasi Eurasia Print qurib bitkazildi. Qog'oz qayta ishlab chiqaramiz. Daftar mahsulotini ishlab chiqaramiz. Kutuvchilik ishlab chiqaramiz, mahsulotlarni. Eurasia Print korxonamiz nomi. Transportni ishlab chiqaramiz. Yuringlar, yuringlar. Prezident shu yerda poytaxtning barcha tumanlari hokimlari bilan muloqot qildi. Ulardan bugungi kunda mahallalarni obodonlashtirish bo'yicha yuzaga kelayotgan masala va muammolar haqida so'radi. Sizlarni nima qiynayapti? Hamma masalani hurmatli prezident xalqqa berdingiz. Bizda mablag' yo'q edi, fasadlarga oxirgi qarorimiz ham fasadlar ham masalasi hal bo'ldi. Hozir 12 ta mahallada ish boshladik. Shu ishlarni davom ettiryapmiz. Eng muhimi bizni qo'limizga yetib berdingiz mablag' bilan. Eng muhimi mablag' edi. Mablag' yo'qligi uchun hech narsa ish qila olmadik. Qo'rqsin etishga. Davlat rahbarining bu yerdagi navbatdagi murojaati tashrifni yoritishga kelgan jurnalistlarga qaratildi. Mana endi jurnalistlarga qarab, qani sizlar o'zlaringiz qanday deb o'ylaysizlar? Mana shu shuncha o'zgarish bo'layapti. Mana men birinchi kundan aytganmanki, sizlar mening eng katta do'stlarim, ham kamchilikda, ham adolatli haqiqatni xalqqa yetkazish bo'yicha. Shu muammolar shunchalik tiqilib ketgan ekanki, endi albatta u 1 yil, 2 yil emas, endi bilmadim, endi necha yillik dastur kerakki, va muntazam tinimsiz ishlash kerak edi buning uchun. Lekin natija bor, hozirdan ko'rinib turibdi. Xalqimiz ham sezyapti. Masalan, mana shu hududda o'zini bir kep aylanib ketgan odam baribir sezadi. Endi ayrimlar bor edi, ularga tushuntirish qiyinroq. Lekin insof bor, xalqimiz ko'pchiligingiz yo'q. Lekin sizlar tushunishlaringiz kerak. O'zlaringizdan kelgancha yoritamiz.
prezidentga Toshkent shahrida xizmat ko'rsatish sohasini rivojlantirish, ish o'rinlarini ko'paytirish rejalari taqdim qilindi. Xizmat ko'rsatish sohasida 2021-2022 yillarda poytaxtda qiymati 37 milliard 458 million so'mlik 1441 ta loyiha amalga oshiriladi. 100 500 dan ortiq ish o'rinlari yaratiladi. Qosh ancha qorayib, kun kech bo'lib qoldi. Biroq prezident mahalla bo'ylab piyoda yurib, uni ko'zdan kechirishda davom etdi. Ko'p qavatli uylardan birining yonidan o'tayotganda, bu yerda yashovchi fuqarolardan biri davlat rahbariga peshvoz chiqdi. Mingdan ming rahmat deymiz. Sizni kelish uchun uzoqdan shunchalik harakat qilib turishibdi. Alloh barchamizga rozi bo'lsin. Shukr Mirzayev, bitta iltimosim bor. Marhamat, bitta qattiq quchoqlagim keladi. İltimos. Yok yok yok. Sağ olun. Mana bu yerda ham yana bir qator tepaqo'rg'onliklar o'z prezidenti bilan uchrashishga tayyor turishibdi. Davlat rahbari ular bilan ham samimiy muloqot qildi. Qani endi vaqtim ko'p bo'lsa, ko'p joylarda aylansak-da, mana shu salgina odamlarni roziligini, odamlarni og'irini yengil qilganini, bo'lganini, rozi bo'lganini ko'rib, odam men o'zimga kuch olaman, qudrat olaman va katta-katta yo'nalishlarga qanday qilib reja qilaman. Hammamiz agar harakat qilsak, baribir men janajon O'zbekistonimizni kelajagi porloqligiga mana shu bir oy Ramazon sharifda qilgan duolarimiz tinchligimizga, osoyishtaligimizga albatta zamin bo'ladi. Mana shu duolari albatta ijobat bo'ladi. Men bunga ishonaman. Sizlarni ko'rganimdan xursandman. Nima menga fikrlaring, mulohazalaring, takliflaring bor? Assalomu alaykum. Hurmatli prezidentim. Fizika matematik fanlari kandidatiman, dotsentman. Oliy o'quv yurtlarida, litseylarda, maktablarda doim parallel oborga ishlaganman. Siz kelguncha o'qituvchilarni ov oyoqqa oborib, hadiyasi tozala, anu daraxtni oqla, partachi sentabrda boshlanadi, dekabrda tamom bo'ladi. Qanday o'quvchi bo'lishi mumkin? Nechi g'o'za ekadi? G'o'zani yaganasini olib chiqadi o'quvchini. O'qituvchini bajodan shundoq ko'tardingiz, shundoq qo'ydingiz, tap-tap yub. Mana sen ustozsan sen. Seni men birinchi o'ringa qo'yaman. Sen eng obro'li odam bo'lasan. Kimda kim o'qituvchini yomon ko'rsa, men ham uni yomon ko'raman dedingiz. Xalq o'qish kerak. Maktabning o'quv saviyasini ko'tarilishi kerak. Bunga siz tamal tosh qo'ydingiz. To'g'ri. Bu iş bugün bo'lmaydi. 10 yillardan, 20 yillardan davomida bo'ladi. Bu qilgan ishimiz 20 yildan keyin 20 yildan keyin shuni hosilini ko'ramiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa shuni 20 yildan keyin ko'ramiz. Tinchlikda, osoyishtalikda har vaqt uchrash hammamizga nasib qilsin. Xudo xolasa kelgusi yil shunday ulug'ayon kunlarda bir-birovimizga mana shunday mehr muhabbat bilan gaplashishga Xudoning o'zi bizga imkon yaratsin. Sog' bo'linglar. Rahmat. Katta rahmat. Rahmat. Prezidentning o'tgan haftadagi ish grafigida mana shu kabi tadbirlar aks etdi. Xo'sh, kelgusi haftaning siyosiy kun tartibidan yana qanday rasmiy tadbirlar o'rin egallaydi? Bu haqda maxsus rakursning keyingi sonlarida hikoya qilamiz.